Assalomu alaykum, qadrdon muxlis. Soya loyihasining birinchi soni. Bugungi qahramonimiz afsona, futbolchi yoki chempion emas. Siz va biz singari oddiy inson. Siz hech ko'zlaringizni yumib futbol tomosha qilganmisiz? Albatta yo'q. Bugungi mehmonimiz o'zi istasa ham futbol maydonida bo'layotgan voqealarni tomosha qila olmaydi. Qulayroq o'tirib oling efirda Sportsuz. Qizig'i hayotimizning bir bo'lagiga aylanib ketgan futbol uchrashuvini kiprik qoqmay tomosha qilamiz. Ammo biz singari ushbu sport turiga mehr qo'ygan, ammo ko'zlari bu yorug' dunyoni ko'rmaydigan vatandoshlarimiz bor ekanligi haqida o'ylab ham o'tirmaymiz. Bu ham siz va biz singari futbolning ashaddiy muxlisi. Jamoamiz yengsa xursand bo'ladi, yengilsa eziladi. Ismim Oybek. Shodiyev familiyam. Qashqadaryo viloyati Chiroqchi tumanida 1993-yilda tug'ilganman. Nima deydi, otam tadbirkor desa ham bo'ladi, onam uy bekasi. O'sha biza yoshligimda futbolga o'zi ota-onam ham aytardi, ko'p qiziqqansan, yaxshi qiziqarding deb aytardilar, chunki ko'chada ham endi ko'zim anaqa bo'lmas, ojiz bo'lsa ham, nima deydi, futbol yosh bolalar o'zim tengilar bilan futbol o'ynab katta bo'lgansan derdilar. Keyinchalik ham mana biza 6 yoshimizda 99-yilda Qarshidagi maxsus internat maktabi bor, ko'z ojiz bolalar maxsus internat maktabi. O'sha maktabga borganimizda Muqimiy ko'chada joylashgan edi, eski maktab, eski joyi. Va o'shani yonida taxminan o'shandan bir 600-700 metr nariyoda Nasaf stadioni bo'lardi. O'sha paytda Nasafda Ro'ziqul Berdiyev, Zafarxol Murodovlar o'ynab yurgan paytlari bo'lardi. Shuhrat Mirxoldir Shoyev keldi keyinchalik. O'sha har bitta o'yin bo'lgan paytda bizani maktabga eshitilib turardi. 99-yil, 2000-yillardan boshlab. Mana Asror Aliqulov adashmasam. U paytlar gavdalangan yaxshi himoyachilar keyin Paxtakorga o'tib ketdi. O'sha paytda o'sha har bitta futbolda Nasafni hujum qilayotganda, Nasaf gol urganda muxlislarning shovqini to'g'risi menimcha butun umr mani futbolga bog'lab qo'ygan bo'lsa kerak, shu yuragidan muhim joy egallab qo'ygan. Hali ham agar futbol desa, tasavvur qilsa, birinchi o'rinda ko'z oldimga Nasaf uni stadioni va o'sha yerdagi muxlislarni baqirig'i eshitiladi bo'ldi. Qolgani hammasi shundan keyin boshlanib ketgan. Muxlislik qiziq narsa, uning o'ziga xos lazzati va ozori bor. Xo'sh, bizga o'xshamaydigan bugungi mehmonimiz uchun g'alaba va mag'lubiyat alami nimani anglatadi? U buni qanday his etadi? Bu savolni menga juda ko'pchilik berishadi. To'g'risi berishgan ham oldin ham. Sababi, misol, men futbolga qiziqib, stadionlarga borib yurgan paytimda zarilmasangiz stadionga borish, nima qilasan stadionda deyishgan to'g'risi. Buni og'ir olmayman o'zimga, olmaganman hech qachon. Chunki stadionga borganda birinchi navbatda o'sha muxlislarni baqirig'i, muxlislarni shovqini, misol uchun O'zbekiston o'ynasan yoki Nasaf o'ynasan yoki Osiyo Chempionlar Ligasida Paxtakor o'ynasan, Bunyodkor o'ynasan, biz kirdik, bordik. Muxlislar agar futbolchilar maydon markazidan nariyo tarafga, raqib jamoa tarafiga o'tsa, o'zi muxlislar avtomatikki sal baqirishni boshlaydi. O'zi miyaga singib qolgan bu narsa. Futbolga kirsam, muxlislarni baqirg'isiz zerikib ketaman, muxlislarni baqirg'isiz, muxlislarni shovqinisiz deylik. Muxlislarni shovqinisiz zerikib ketaman, muxlislarni shovqinisiz men o'zimni u yerda deb tasavvur qila olmayman. Men bir marta telefon qilganman, voqea bo'lgan, yaxshi voqea. Telefon qilganman Sport TV'ga. Dilshodbek To'xtabekov bilan Eldor Mustafoyev sharhlayotgan bo'lgan. Adashmasam, Paxtakorning o'yini bo'lgan Osiyo Chempionlar Ligasidagi. To'g'risi 40 minutcha umuman o'sha futbol haqida deyarli, yo'q, men yomonlamoqchi emasman bularni, gapirishmagan to'g'risi. Kim o'shani o'ylab qolganman o'shanda, kim u telefon qilib nimaga bunaqa qilasizlar desam, rejissyor aytgan, bo'ldi, ikkinchi taymdan aytamiz, o'zimiz ham shunga hayron qolamiz degan. Aslida futbol muxlisi qanday bo'lishi kerak? Bugungi ishqibozlarning qanday kamchiliklari bor? O'z-o'zimizga oyna tutadigan vaqt kelmadimikan? Xohlagan sohada, xoh ilmda bo'lsin, xoh sportda bo'lsin, xoh o'sha musiqa deymizmi? O'zbekiston nomi tilga olinsa, endi to'g'risi umuman boshqa narsa bu.
o'shda musobaqada o'sha jahon chempionati deymiz, Osiyo chempionati, boshqa qanaqadir musobaqada qatnashishi o'zi O'zbekiston degan nomni o'zini chiqishi to'g'risi men uchun g'urur bag'ishlaydi. Futbol bu man boshqa narsa. Nima deydi? O'sha g'urur ikki marta oshadigan payt futbolda. G'alaba qozonsa bilmayman, buni men hozir bitta so'z bilan, agar bitta emas, mingta so'z bilan ham ayta olmasam kerak. Bunaqa tuyg'u, bunaqa kayfiyat umuman boshqa narsa bo'lsa kerak. Bunyodkor stadionida birinchi O'zbekiston bilan adashmasam Liva o'ynagan. Yomg'irli niqi bo'lgan. O'yin adashmasam. Va shu yerda biletlar sotilardi. Biletlar birinchi boshida biz sotib olganmiz biletni. Bir yarim kun o'sha turib, ertalab soat 9 da kelgan bo'lsak, navbat kutib, soat 1 da kassaga yetib kelib, o'rtog'im bilan ikkita bilet olganmiz, ikkalamiz. Chiqqanimizni o'zida 125 mingni so'rashgan o'sha biletni. Men bermaganman uni. O'rtog'im sotib yuboraylik desa, yo'q, o'zim sotib olaman seniki ham deb. Chunki men bilan tushadigan odam bo'lmagan, o'zim senga pulni beraman deb. O'sha bermaganman endi. U ham hazil ma'noda aytgan, sotib olaylik deb. Keyin o'yin kuni kelganimizda уже 250 ming, 280 ming qo'lda so'rashyapti. O'sha biletni men olganman, adashmasam 25 ming yo 30 mingga olganman u biletni. Mendan shunchaga so'rashyapti. Men berish xolamaganman, chunki to'g'risi agar menda imkoniyat bo'lsa, har kuni ham ko'raman. Agar pulim bo'lganda O'zbekiston bilan to'g'risi chetga ham borib o'yinlarni ko'rishga men roziman. Hamcha osmonda uchasiz shunchaki. Ruhan osmonda uchasiz. Boshqa hech narsa bo'lmaydi. Siz shunchalik darajada intuitsiyangiz kuchayib ketadiki, bilmadim, endi buni agar mana Koreya bilan o'yinimizda oxirida stadionda bo'lganimda, agar o'sha paytda o'rtog'imga aytganman, g'alaba qozonsa bilmadim, nima bo'lib qoladi. Endi jahon chempionatiga chiqsak, men o'zimda o'zimni yo'qotib qo'ysam, ushlaysanman deganmanda. Lekin o'sha g'alaba degani bu shunaqa, siz osmonda uchasiz. Shu o'zingizda bo'ladi, ayrim paytda hech narsani shunchaki o'ylamasdan faqat xursand yashaydigan paytimiz bo'ladi-ku. Endi mag'lubiyat to'g'risi bo'lishini xohlamayman, lekin har bitta narsada bor mag'lubiyat. Lekin birovga ortiqcha gapirmayman, qattiq gapirmayman. Lekin ko'p o'ylayman, siqilaman. O'sha Ganabani yutib turib, Iroq bilan bo'lgan narsani eslaylik. Oddiy oxirgi 2 kundan keyin Sanlaga bergan pulimiz xayf deydi, bir xil misol chiqib olib soliq to'laganimiz, boshqasi shunchasi. Yo'q, ukumayli, bir xil futbolchilarning onasidan so'kadi, otasidan so'kadi, oilasi. Ularda nima ayb? O'zimizda ham onamiz bor, o'zimizda ham otamiz bor. Sevish kerak shunchaki. Unga jonini berish kerak uning uchun. Jonini berish nima? Majoziy ma'noda, ya'ni to'g'ri tushunmaslik kerak. Harakat qilish kerakki, u bilan o'sha futbol, o'sha jamoangiz uchun yaxshi ma'noda harakat qilish kerak, yaxshi ma'noda. O'yinda yutqazib qo'ydi jamoangiz. Raqib komandada ayb yo'q, to'g'risi. Rostdan ham zo'r yutsa, kerak bo'lsa qarshi chalib kuzatib yuborishadi. Mana misol uchun mana shunaqa qilish kerak. U hech qanday bir o'rtada bir adovat, nimadir narsalar bo'lmasligi kerak-da. Muxlis shunchaki yaxshi ko'rish kerak jamoasini, lekin o'ylayman, kimdandir qizg'anmaslik kerak. Ya'ni qizg'anish qanaqa ma'noda? Raqib jamoadan yoki o'sha yutqizganda yoki bo'lmasam raqibdek muxlislardan, boshqasidan qizg'anmaslik kerak deb o'ylayman. Shunchaki yaxshi ko'rsak bo'ldi, o'shani o'zi kifoya. Har bir futbol muxlisining o'z kumiri bo'ladi. Kimdir Mirjalol Qosimov, yana kimdir Alek Shatskix, yana kimlardir Odil Ahmedovni o'z sevimli futbolchisi deb ko'rsatishi mumkin. Bu hammaning o'zida qolgan tanlash huquqi. Qahramonimiz uchun barcha zamonlardagi eng kuchli o'zbek futbolchisi kim va nima uchun? Eng zo'r futbolchi, hurmat qiladigan futbolchim. Kimlargadir qanaqa tuyulishini bilmayman. Ro'ziqulberdiyev. O'sha Nasaf yoshligimda boshida ham aytib o'tdim, o'sha Nasaf komandasi yutganda, o'sha 2000-yillardan 2001-yillardan futbol ko'rishni boshlayman. Birinchi marta 2 sinf paytimda borganman futbolga, ya'ni Nasaf stadioniga. O'sha paytda siz Qashqadaryo futboli
ko'zingizga kelganda nasab. Mani umuman futbol ko'zimga kelsa, nasab ko'zimga keladi. Nasab o'ylasam Ro'ziqulberdiyev. Ro'ziqulberdiyev haqiqatda endi markazni egallagan, markazda xohlagan futbolchiga xohlagancha pas bera oladigan, nima deydi, o'sha Barsani Xavisi deydi. Shunaqa bo'lganda nasabni Xavisi bu Ro'ziqulberdiyev. Men uchun ham kumir Ro'ziqulberdiyev. Endi Ro'ziqulberdiyevni to'g'risi insoniylik sifatini ham juda hurmat qilaman. Balki meni eslolmasalar kerak, biza nasafi bitta yoshligimizda endi hozir ham bordir bilmayman, yaxshi odati bor edi. O'yinlardan oldin o'sha maxsus maktablar bo'lardi, ko'z ojizlar, zaif eshituvchilar va hokazo mehribonlik uylari. Men Ro'ziqulberdiyev o'yinchilik payti anaqa gaplashib guvohi bo'lmaganman. Murabbiylik paytida ko'proq keyin gaplashganman. Murabbiylik o'tgani berin, o'tgandan keyin ko'proq gaplashganman. O'sha paytda o'sha bo'lgan paytida mana har bitta katta o'yinlardan oldin misol Afrika Kubogida qatnashganda, ayniqsa o'sha paytda pikka chiqqan edi bu narsalar. O'yinlardan oldin o'sha qo'y so'yilib, katta qo'y so'yilardi, Qur'on xatm qilinib, boshqa qilinib, keyin uni tarqatilardi. O'sha paytda nasaf administrator bor edi, Alisher aka degan. Rasa ko'p foydasi tekkan. O'sha bilan ko'p men uchun o'sha bilan ko'p payt kelardi Ro'ziqulberdiyev. Ro'ziqulberga kelardilar. Men gaplashib o'tirardik, o'sha pullar tarqatib ketishardi. O'sha paytdagi odamiyligi, o'sha oddiy insonda hayotda bunaqa samimiy inson. Misol men zo'r futbolchi, hamma el taniydi, yurt taniydi. Men o'ylaganman, men bilan gaplashmaydi ham deb o'ylaganman. Yo'q, lekin aksi bo'lib chiqqan, to'g'risi o'zi suhbatga tortib, qanaqa o'qishlarim haqida so'ragan o'shanda i menga ishonardilar. O'shanda 9-10 sinf paytimiz ko'p kelib ketardilar, pul tashab ketardilar futbolchilarga, bolalarga tarqatinglar. Bizani duo qilinglar, mana shu yutinglik, xudo xolasa O'zbekistonimizni shani, Qashqadaryomizni shani, Qarshimizni shani, umuman hamma mamlakatimizni shani, yuzini yorug' qilaylik deb turib duo qilinglar deb qo'yardilar. Endi mana o'sha pullarni xuddi nima deydi, bir 1000 so'mi yo 500 so'mi o'zimda bitta voqea bu ham, endi qolib ketsa bir chiroyli anaqa xuddi yutolmay qoladigandek, nasaf yutolmay qoladigandek hammasini tarqatganman bolalarga, o'sha yosh bolalarga tarqatib etib chiqardim, nasaf yutsin deb duo qilinglar deb. Keyin o'sha ovqat paytlarida duo qilinardi, nasaf yutsin. Endi shunchalik darajada hurmat qilganmiz va meni o'sha futbolga qiziqishimga sabab bo'lgan, keyinchalik ham futbolni tashlamay haqiqatda nima deydi, yaxshi ko'rib ketishimga sabab bo'lgan odam nasaf va uni haqiqiy jonkuyari yetakchisi Ro'ziqulberdiyev. Men uchun kumir ham o'sha Ro'ziqulberdiyev. Menimcha bu ni shu paytgacha ko'rsatuvlarda hech kim tanlamagan bo'lsa kerak, hamma bunga qiziqaman, unga qiziqaman deydi. Yo'q, men chet ellik futbolchilarni ham hurmat qilaman, to'g'risi yaxshi o'ynaydi boshqa. Lekin Ro'ziqulberdiyevni haqiqatda hurmat qilaman va o'sha futbolchiday bo'lishga harakat nima deydi, odamiylik tarafdan o'zim o'sha Ro'ziqulberdiyevdek bo'lishga harakat qilsam ham, endi xudo xolasa farzandlarimizni bo'lsa nasib inshaalloh futbolchi qilishga harakat qilaman deb o'tiribman. Bitta orzuyim, maqsadim shu, chunki o'zim bo'lolmaganman, erisha olmaganman. Bugungi qahramonimiz chinakam jangchi. Hayotning og'ir sinovlaridan egilmagan boshini baland ko'tarib yuribdi. Bizga o'xshab ko'zlari yorug' dunyoni ko'rmasa ham qalb ko'zi bilan atrofga teran nazar tashlamoqda. Shaxsan men Oybek singari vatandoshlarimiz bilan bir havoda nafas olayotganimdan faxrlanaman. O'zingizni ehtiyot qiling.